Hammaga salom, men ismim Durdona. Men Imperialdan o'qib ketyapman uzoqda. Durdona, no camera please. Aslida Imperialda 9-sinfimda kelgandim va IELTSdan 7 natijamni qo'lga kiritdim. Oradan biroz vaqt o'tib, balimni oshirishga qaror qildim va Miss Niluffarning IELTS kurslarida o'qib, 2,5 oy ichida 7,5 ballni qo'lga kiritdim. Oh, my friends. O'zi Imperialda menga yoqadigan asosiy narsa bu sifat va heated atmosphere. Say hello, guys. Lekin Durdona, ingliz tilidan baland bo'lish uchun nima qilish kerak? ingliz tilidan baland ball olish uchun General English yaxshi bo'lish kerak. General English yaxshi bo'lishi uchun esa ko'proq inglizcha kitob o'qish kerak. IELTSdan yuqori ball olganim uchun 2 million cashback ham berishdi. Taksimam keldi. Agar siz ham IELTSdan yuqori ball olishni xohlasangiz, Imperial Academy'ga tashrif buyuring. Bo'ldi.